Assalomu alaykum hurmatli YouTube ishqibozlari, musofirda yurgan aka-ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi darvozamizni Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani G'ijdon qishlog'iga olib kelib uстановka qilib berdik. Mana taroq fasondagi darvozamiz juda chiroyli, juda ideal holatda o'rnadi joyiga olib kelib uстановka qilib berdik. Eniga 320, bo'yiga 330 razmerga o'rnadi bu darvozamiz. 1 kvadrat metrini 1.200.000 so'mdan olib kelib uстановka qilib berdik. Ko'rishlaring mumkin mana. Juda chiroyli chiqdi darvozamiz. Darvozamiz 2 qavatli variantda bo'ldi. Stoykalari 10/5 shivillir, ikkovi yoni tagi shivillir bo'ldi. Ichidagi listlari 2lik listda bo'ldi. Ko'rishlaring mumkin. Juda chiroyli chiqdi. Zakamizlar bosilib. Chiroyli variantda o'rnadi. Bu darvozamiz 1 kvadrat metrini o'sha 1.200.000 so'mdan olib kelib uстановka qilib berdik. Hurmatli aka-ukalar, kimga shunday darvozalar kerak bo'lsa, ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dostavka uстановka mavjud. Kanalimizga yangi bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmanglar. Obuna bo'lib qo'ysalaring, keyingi videolarimizni ham bemalol ko'rib tomosha qilishlaring mumkin. Bu darvozamizdan naryoqda kichkina kalitkasi ham bor. Mana kichkina kalitkasi. Kichkina kalitkasi 1 metrga 2.10 razmerga o'rnadi. 1.3lik listda bo'ldi. Buni 1 kvadrat metrini 800.000 so'mdan uстановка qilib berdik. Mana bu tomonga yaqin 4 yil bo'ldi bu darvozamizni uстановка qilganimizga, qo'shnisiniki. Mana juda chiroyli variantda turibdi. Xudo xohlasa kraskalari ham ideal holatda. Chiroyli bo'lib turibdi. Xudo xohlasa yaxshi xizmat qilyapti. Mana 4 yildan beri turgani uchun qo'shnisi ham mana xudo xohlasa akamiz ham havas qilgan ekan, chaqiruvdi, joyida olib kelib, joyida o'lchab uстановка qilib berdik. Hurmatli aka-ukalar, bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dostavka uстановка mavjud. Ekranimiz pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.